Toshkent shahar bojxona boshqarmasining Arqbuloq bojxona postida xorijdan keltirilgan hujjatlarga ko'ra 2021 yilda ishlab chiqarilgan deya ko'rsatilgan yuk ko'tarish qobiliyati 20 tonnani tashkil etuvchi avtokran belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazildi. Ko'rik davomida avtotransport vositasiga tushirilgan ishlab chiqarilgan yilga doir yozuvlar qo'lbola tarzda o'zgartirilganligi, shuningdek transport vositasiga bir emas, 3 VIN raqamlari tushirilganligi aniqlandi. Shubhalarni esa O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi ekspert kriminalistika bosh markazi tomonidan o'tkazilgan ekspertiza xulosasi ham tasdiqladi. Ya'ni transport vositasi hujjatlarda ko'rsatilganidek 2021 yilda emas, aksincha 2010 yilda ishlab chiqarilganligi aniqlandi. Natijada qiymati 1,5 milliard so'mlik mazkur transport vositasiga nisbatan bojxona to'lovlaridan hisoblangan 711,3 million so'mlik imtiyozlar bekor qilindi. Hozirda avtotransport vositasi vaqtincha saqlovga olinib, holat yuzasidan tekshiruv va surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.